بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز يرطاشلار سيوني إنسان قلبك يول ازيز عزيز مخلصلار الله سبحانه وتعالى حمد وسنوات عيثمس شنودي مبارك تونس خارلك ده. yana shohidi yana guvohi bo'lishlik baxtini nasib qildi hammamizni ezgu niyatlar bilan tutayotgan ro'zalarimizni alloh qabul aylasin xato va kamchilik nuqsonlarni avfu mag'firat aylasin alloh subhana va taoloni bandalarga bergan va berayotgan ne'matlari nihoyatda ko'p biz bu berayotgan ne'matlarni sanasak hech ham adog'iga yeta olmaymiz alloh har bir bandani shukur qiluvchilardan bo'lishligini o'zi nasib aylasin insonni bugun hayoti yanada taraqqiy etishi yurtini taraqqiy etishligi saxovatlik insonlarni saxovatiga bog'liq ekan anglaganingizdek bugungi suhbatimiz alloh subhana va taolo yo'lida qilingan ehsonning ajri savoblari to'g'risida inshaalloh baholi imkon suhbatlashgan bo'lamiz nabiy sollallohu alayhi vasallamni ulug' muborak fazilatlarini aytgandik nabiy alayhissalom ramazon sharifda qo'llari ochiq bo'lardi bo'rondanda ham kuchliroq saxovat peshalik qilar edilar inson faqatgina ramazon oyi emas balkim alloh taolo unga imkoniyat bergan paytida doimiy ravishda qilingan yaxshiligi ehsoni bu qilingan ehsoni va yaxshiligi evaziga dunyo va oxiratda inson saodat topadi الله سبحانه و تعالى قرآن الكريم دم مرحمة قلادكى الذين ينفقون في السراء والضراء والكادمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين صدق الله العظيم الله تعالى يتبكي شندي بندلر بار الذين ينفقون في السراء والضراء أولر إخوان قلادلر ده أز لر تين خالة تبول سلر يا توق خالة تبول سلر ده الله تعالى يرده إخوان قلادلر va biror bir kishi tomonidan unga zulm qilganlarni g'afu qiladilar kechirimli bo'ladilar bag'ri keng bo'ladilar alloh va taolo ehson qiluvchilarni yaxshi ko'radi deydi mana shu oyatda inson ba'zida dunyodagi eng maqbul ehson qaysi deyinganda dunyodagi eng katta ehson o'zi tang ahvolda turibdi tang ahvolda bo'lsada ta alloh taolo yo'lida qilingan ehson sababidan alloh taolo uni darajasini baland qiladi va uni ehsonini qabul qiladi yoki to'kchilik paytida deydi bizda faqatgina ehson qiladigan odamlar o'ziga to'q o'zini imkoniyati yaxshi bo'lishligi kerak degan tushunchalari bor ming afsuslar bo'lsinki bizda mana shu ba'zida ehson qilsam kamayib qoladi yoki nima bo'lar ekan ahvolim deydigan holat ba'zida de, mana shu qo'li ochiqlikni man qilib qo'yadi aslida inson yo'qchilikda ham ehson qilishligi mumkin sadoqat qilishligi mumkin to'qchilikda ham sadoqat ehson qilishligi mumkin eng qabul bo'lgan ehson mana shu deydilar ulamolar endi mana shu ehsonni qabul bo'lganligining alomatlaridan biri deydilar masalan sizga bir ulug' katta bir foyda keldi tijoratingizdan foyda kelganda qanday xursand bo'lsangiz ehson berganingizda ham shunday xursand bo'lsangizki bilingki olloh subhana va taolo sizni ehsoningizni qabul aylapti deydilar alloh taolo ehson to'g'risida qur'oni karimda juda ham ko'p oyatlarda zikr qiladi ya'ni qilingan ehsonni olloh va taolo bitta bug'doy boshog'iga misol qilib uni bitta boshog'da bitta donni ekkaningizda bitta bug'doy urug'ini o'shandan bir boshog'da başağ, qancha yanada undanda ziyodalik bilan uning o'sha bug'doy o'sib unib hosilga kirganda qaych darajada ko'payib ketsa xuddi sizni bir dona qilingan o'sha ehsoningiz alloh taoloni huzurida mana shu ajri savobi nihoyatda ko'paytirib yozilishligi va'da qilinyapti habibimiz muhammad sollallohu alayhi vasallam hadisda aytadilarki ollohga qasamki dedilar inson infoq ehson qilishligi bilan hech qachon molu dunyosi kamaymaydi dedilar insonni dunyosini ko'payishligiga sabab bo'larkan insonni deydilar mana shu qilgan ehsoni sababidan muhofaza bo'lishlikka sabab bo'ladi deydilar hattoki hadis shariflardan birida aytdilarki kasallaringizni sadoqot berishlik bilan tuzatinglar dedilar kasalni muolajasi demak sadoqat deyaptilar qarangki mana shu inson vaqti vaqtida qilingan sadoqati sababidan kasal bo'lmas ekan ba'zi bir kasallarni eshitamiz shu sadoqat qilishlik bilan tuzalib ketganliklarini aytiladi ulug'lardan birlari ki, aytadiki shogirdlari kelib oyog'iga yara chiqib bir qancha vaqtdan beri tuzalayotmaganligidan shikoyat qiladi shunda bu kishiga aytadilarki siz aolloh taolo yo'lida bir xayrli ishni qilib mana shu topgan tutganingizda falon joyda quduq yo'q o'sha joyda musulmonlarga insonlarga bir quduq kovlab bering dedilar o'zi bir ahvolda turgan bo'lsamda dedilarda de, baribir bu keling mayli shu bir savobli ishni qilay deb haligi yigit o'zini topgan tutganini olib borib quduq qurib berdi oradan bir qancha vaqt o'tib undagi kasalliklardan forig' bo'ldi mana bugun mana shu topganimizga sadoqot deyilnganda ehson deyilganda fa faqatgina pul mablag' bilan emas bugun sadoqat ehsonni turlari juda ham ko'p kimdir yo'l qurib beradi kimdir bolalarimiz uchun bog'cha qurib beradi maktab qurib beradi mo'min musulmonlar uchun masjid qurib beradi shayx nuriddin xoliqnazar hazratlari bir juma maizalarida bir ibratli go'zal misolni keltirdilar aytadilarki mana shu bugun masjid qurayotgan ahli davlat aka ukalarimizga meni deydilar alohida bir iltimosim bor ya'ni bugun bir masjid qurayotgan bo'lsangiz o'sha masjid atrofidagi xonadonlardan birini ya'ni yetim qiynalgan oilani topib o'sha xonadonni ham xuddi masjid bilan qurilgan paytida shunday go'zal chiroyli qurib bering o'sha xonadondagi yetim agar bee'tibor bo'lsak shunday ahli davlatlar masjid qurganda yoki bir muassasa qurgan paytida o'sha atrofidagi bir yetimni topib boshini silab shu ishni qilsa xuddi masjid qurganlik bilan savobi bab barobar deydi haqiqatda o'ylab qarasak bugungi kunda qancha qancha yurtimizda keng qamrovli go'zal ishlar amalga oshirilyapti saxovatpesha aka ukalarimiz tomonidan masjidlar yo'llar bog'lar e, maktablar turli ishlar amalga oshirilyapti bular albatta har biri savob lokin hadislarda ham aytiladiki qilingan ehsoningni bir yetimni boshini silasang yetimni ko'nglini ko'tarsang yetimni sochida boshida qancha sochi bo'lsa shuni adadicha olloh subhanaa taolo senga boylik ato qiladi va shuni darajasida suni sochini adadicha senga ajr savoblar mukofotlar yozadi va shuncha darajangni alloh taolo baland qiladi deydi demak inson sadoqat qilishlik bilan kasal bo'lmas ekan sadoqat qilishlik bilan uni boshiga kelgan raddi balo bo'lar ekan ko'zi kezikkelganda birovga aytamiz alloh taolo bir o'limdan asrab qoldi bir balodan bir yomonlikdan asrab qoldi deymiz mana shu kunida qilgan sadoqotimiz sababidan yaxshiligimiz sababidan olloh va taolo bandalarni himoya qilar ekan to'sar ekan yana eng muhimi nabiy alayhissalom allohga qasamki mol ya'ni, yani sadoqot qilishlik bilan hech qachon ka kamaymaydi mey inson kasallikka sabr qilishlik bilan albatta davo topadi dedilar qaysi bir kishi dedilar faqirlik qo'lini ochib tilamchilik qilsa demak o'zida de imkoniyati bo'la turib qo'lini ochib tilamchilik qiladigan bo'lsa alloh taolo unga faqirlikni de beradi dedilar shuning uchun ba'zida imkoniyati mehnat qilishlik halol kasb qilishlik izlanishlik o'rniga ba'zida mana shu yengil yelpi tilamchilik e, qilib e, dangasalik qilib yurganlarni ham holatini ko'ramiz vaholanki payg'ambar alayhialotu vassalom mana shunday dangasalikdan de tilamchilikdan qaytarganlar lekin mana shunday muborak saxovat oyi bo'lgan oyda biz rasuli akram muhammad sollallohu alayhi vasallamni sahovat peshaliklarini o'ylaylik dunyoni moli bo'lganda ham tarqatib yuborardilar hatto bir kun bir, bir zirak olib qoldilar erta tongda turib ey oysha buni ham olib chiqib tarqating dedilar kechqurun buni qizimiz ustida sepi uchun olib qo'ydikku degandingizki yo rasululloh deganda ta er alloh taolo man ertalabgacha bu uyqu bermadi deb erta tongda turib o'sha narsani ham olib chiqib tarqatdilar rasuli akram alayhisalotu vassalom hattoki sahobalar ba'zi birlari kelib ya rasululloh mana shu kiyib turgan kiyimingizni bering deganda nabiy alayhissalom yechib ber edilar shu darajada qancha qancha hunayn g'azotdan tushgan mollarni ayovsiz mo'min musulmonlarga ziyodaligi bilan kim nima so'rab kelsa so'raganini berib yuborganlar payg'ambar alayhissalom yo'lchi yo'lchi yulduz nabiy sallallohu alayhi vassallamni ulug' sahobalari mana abdurahmon ibn avf abu talhar roziyallohu anhular qancha qancha ulug' sahobalar ham rasulullohdan mana shunday saxovatlikni o'zlariga jo bilib o'zlariga odat qilib alloh taolo bergan mol davlatlarni faqat info ehson qilib tarqatib yuborardilar shuni evaziga ham ular bugungi kungacha tillardan tushmaydi doston bo'lib bugungi kungacha gapirib kelinadi hattoki bir safar o'sha men molimni dedilar bir madinada juda ham qattiq bir qahatchilik bo'lgan paytida abdurahmon ibn avf roziyallohu anhu juda ham katta karvon mollari keldi oziq ovqat mahsulotlari bor edi shunda sahobalar atrofdagilar tojirlar chiqib u kishiga ikki barobar qimmatiga sotib olishlikni va'da qildilar men qimmatroqqa sotaman dedilar yana birlari kelib uch besh o'n yetti undan ham ziyodaroq va'da qilishganda hamma eng qimmatiga sotaman dedilar shulardan biri aytdiki yetti barobardan oshig'i buni hech kim bizdan boshqasi bermaydi bizga soting deganda men olloh subhana va taologa sotaman dedilarda de, o'sha davrda qahatchilik davridagi olib kelib o'shancha yetti o'n barobardan oshiq pul qilishlik imkoniyati bo'lgan mollarini olloh yo'lida yetim yesir beva bechora qiynalganlarga o'sha davrda tarqatib yubordilar ya'ni o'sha paytdan foydalansalar bo'lardi qahatchilik bir payt yo'qchilik payti edi katta pul ishlashlari mumkin edi lekin allohdan savob umidida allohni jannatiyu jamolidan umidvorlik alloh taoloni roziligini istab mana shu mollarni olloh yo'lida infoq ehson qildilar bir davrlarda boshimiz sinovli kunlar o'tdi qahatchilik boshimizda sinovli kunlar o'tdi covid kasallik kelgan paytida qancha qancha aka ukalarimiz yor do'stlarimiz qo'llaridan kelgancha o'sha bu uyda o'tirib qolgan ko'chaga chiqaolmagan ishsiz qolib ketgan insonlarga va uydan ko'chaga chiqmagan odamlarga qo'llaridan kelgancha mollarini tarqatdilar oziq ovqat mahsulotlari bilan turli kiyim kechaklar bilan sadoqotlar qilib haqiqiy chin komil musulmonchiliklarini ko'rsatdilar alloh taolo qur'oni karimda lantanalul birro hatta tunfiqu mimma tuhibbun deydi ya'ni siz hargiz yaxshilikka erisha olmaysizki o'zingiz yaxshi ko'rgan <laughs> narsangizni boshqalarga ham ravo ko'rib yaxshi o'sha ep bilmaguningizcha hargiz yaxshilikka erisha olmaysiz ba'zi bir <laughs> rivoyatda jannatga kirolmaysiz jannatga musharraf bo'lolmaysizki o'zingiz yaxshi ko'rgan <laughs> narsani boshqa musulmon birodarlaringiz uchun ham ravo ko'rmaguningizcha jannatga kira olmaysiz deydilar qo'shnimiz och bo'lsa biz to'q bo'lsak qo'shnimiz bir ahvolda bo'lsayu biz dabdabali to'ylar qilsak dabdabali uylar qilsak yoki o'sha riyokorona ishlar qilsak bu alloh taologa xush kelmas ekan shuning uchun xoyrul umur avsatho ya'ni yashashlikda hayotda hamma hamma narsada o'rta ya'ni mo'tadillikni dini shariat buyuradi shuning uchun demak hayotimizda mana shu qo'limizda olloh taolo molu dunyo bersa buni haqqi hisoblanar ekan birinchi o'rinda o'zimizni qarindosh urug'lar aka uka opa singillar qo'ni qo'shnilar yaqinlar hisoblanar ekan mana shu birov uy qurolmasa uyini qurib berishegan bu sadoqat ehson to'yni qilolmayotgan bo'lsa to'yni qilib berishligingiz o'qishda olmayotgan bo'lsa kontrakt pullarini to'lab qo'yishlingiz ayniqsa mana shunday ba'zi ba'zibirda qiyinchilikka tushib qolgan musofirlar bo'ladi qarzdorlar bo'ladi shifo talabida chet davlatlarga borib davolatish kerak bo'ladi ana shunday paytlarda ko'pchilik bo'lib bir birimizni qo'llasak quvvatlasak niyatimizga muvofiq sadoqatini bersak alloh subhana va taolo mana shu qilgan ehsonimiz sababidan yaxshiligimiz sababidan birinchi o'rinda shu davlatimizni ya'ni molimizni olloh muhofaza qilib qo'yar ekan molingizga talofat yetkazmas ekan yetmas ekan alloh taolo ko'paytirib tırı, ko'paytirib o'rnini to'ldirib qo'yaverar ekan ya'na salomatligingiz yaxshi bo'lar ekan ehson qilgan ehson qiluvchini salomatligi doim tetik bo'lar ekan yana bir fazilati ehson qilguvchini alloh taolo hech qachon boshiga balo kasallik yetkazmas ekan ya'ni eng muhimi jannatda darajasini baland qilar ekan hech soya bo'lmagan kunda sizni bu dunyoda qilgan hayrotingiz ehsoningiz o'sha sizni boshingizga soyabon bo'lib turar ekan alloh taoloni arshini tagida deydi o'sha yettita toifa insondan bittasi qo'li ochiq bo'lib sadaqa qilgan ehson qilgan inson deydilar mana shu boshiga hech soya bo'lmagan kunda soyabon bo'lib turadi dedilar nabiy sallallohu alayhi vasallam bir kun eng erta tong saharda turib sahobalarga aytdilarki kim bugun ro'za tutdi dedilar hazrati abu bakr siddiq roziyallohu anhu men bugun ro'za tutdim dedilar bugun kim janoza namozida qatnashi dedilar abu bakr siddiq roziyallohu anhu men janozada qatnashdim bugun kim bir kasalni borib qo'ynini ko'tardi dedilar abu bakr siddiq roziyallohu anhu men borib ko'rdim dedilar yana bugun kim bir qorni karnı, ochni qornini to'yg'ozdi dedilar abu bakr siddiq roziyallohu anhu men shu ishni qildim deganda de, kim mana shu aytganlarimni jamlasa bir kun mobaynida qilsa inshaalloh jannatga kiradi jannatiy bo'ladi degan ekanlar bugun alhamdulillah mana shu hozir yuqorida zikr qilingan amallarni hammamiz ham qilishlikka quvvatimiz qudratimiz imkoniyatimiz yetarekan shunday muborak ulug' kunlar ramazoni sharif kunlarida ayniqsa bu kunlarda har bir qilingan yaxshilikni alloh mukofotini darajasini boshqa kunlarga qaraganda ko'proq berishligi va'da qilingan shuning uchun shunday imkoniyatni alloh taolo ato qilgan ekan qo'limizdan kelganicha olloh bergan molu dunyomizni yaxshilik yo'lida xayr yo'lida infoq ehson qilib ulkan ulug' savoblarga ega bo'lishlik baxtini haq subhanahu va taolo o'zi nasib aylasin allohga beadad hamdu sanolar aytamizki insonni alloh taolo shunday quvvatli qilib yaratgan ba'zi holatlarda shunday shu narsani guvoh bo'lamizki alloh taolo unga bergan imkoniyatidan kasb kamor qilishlik yoki e, mehnat qilishlik bilan harakat qilishlik bilan rizq topishlik imkoniyati bo'la turib ba'zi birda yengil ish qilayotganligi yoki qo'lini ochib yordam so'rayotganlarini guvohi bo'lamiz aslida alloh taolo mana shu insonga kuch quvvat bergan ekan habibimiz alayhi vassalom bu narsadan qaytardilar bir yigit ko'chada o'tirib tilamchilik qilayotganini nabiy alayhissalom ko'rib qoldilar shunda keldilarda aytdilarki ey birodar dedilar uyingda nimang bor uyimda dedi bir boltam bor e, uyimda bir idishim bor dedi nabiy alayhissalom o'sha idishni şey sotdiladilarda de, o'zlari haligi yigitga bir bolta va bir arqon sotib olib berdilar hattoki o'zlari bir sop yasab berdilar va aytdilarki endi bundan buyog'ida chiqib tog' toshlarda o'tin chopib kelib sotib tirikchilik qilib mehnat qilgin shunda rivoyatlarda keladiki payg'ambar alayhissalotu vassalomni bu fazillari bilan haligi yigit bu ishini to'xtatib tog' toshlarga chiqib o'tin chopib kelib sotib hattoki boshqa baş sahobalar aytadiki cho'ntaklari pullarga to'lib ketdi deydi keyinchalik ehson qiladigan bo'lib ketdi deydi qo'li ochiq bo'lib ketdi deydi nabiy alayhisalotu vassalom mana shu o'z davrida mana shu yengil yelpi pul topishlikdan qaytardilar shuning uchun imkoniyati mana ba'zida bir chet davlatlarda qolib ketadi ularga yordam beramiz o'sha joyda ham mehnat qilib yoki harakat qilishlik imkoniyati bo'la turib ba'zida o'sha tilamchilik qilishligi bu ham insonni g'ururini orini nomusini tushishiga sabab bo'ladi shunday ekan ba'zilar mana shu ramazondan ramazongacha uyda qimirlamasdan bu ramazonda kim sadoqot ehson bergan bo'lsa tosh tugagunga qadar uydan boshqa mehnat qilmasdan ko'chaga chiqmasdan shuni yeb ichib yotadi aslida unday bo'lmasligi kerak bu bir imkoniyat bir inson sizga bir ehson berganda shu bilan o'zingizni kuch quvvatga yoki bo'lmasa bir ishingizni bitqizib undan keyin halol kasb qilish kılış, hunar qilishlik uni davomini qilishlikka bu targ'ib qilinadi shunday ekan biz hech qachon boqamanda bo'lmaylik alloh taolo har birimizni dunyo o'zimizga bersin qo'limizga kuch quvvatimizni o'zi bersin shunga yarasha biz harakat qilaylik ana shundagina inshaalloh yuzimiz yoriq qilgan yani duolarimiz ijobat bo'ladigan shunday bir imkoniyatni so'rangki allohim berganida meni ham qo'li ochiqlik qilgin eng muhimi duo qilganda yana yaratgan robbimizdan shunday duo qilib so'rashligimiz kerakki parvardigoro o'sha bergan dunyoni ya'ni molu dunyoni meni qalbimga emas qo'limga bergin chunki ba'zida insonni qalbiga bo'lib qoladigan bo'lsa e, baxil bo'ladi xassizlik qiladi shu bilan mumsik banda bo'lib ba'zida hammani nazaridan qoladi hamma yomon ko'radigan bo'lib qoladi shuning uchun alloh taolo qo'limga berganini desa degani bu albatta o'sha qo'limdagini beraman alloh menga yana beraveradi degan maqsad bo'lishi kerak shuning uchun hal va taolodan so'raylikki har birimiz mana shunday birinchi o'rinda ozmi ko'pmi bitta kichkina narsa bo'lsada bu arzimaydigan narsa demasdan shuni ham sadoqot qiling yaxshilik qiling bering alloh taolo undan kattasini sizga berishligini va'da qilgan mana shunday ishlarda alloh taolo hammamizni davomli qilsin duo qilaylik a subhanahu va taolo hammamizni bugun ozmi ko'pmi qilayotgan ehsonlarimizni qabul aylasin beriyo bo'lsin benuqson bo'lsin himmatlik muruvvatlik ahli davlatlardan qilsin zakotga qodir insonlardan qilsin beri oluvchi emas beruvchi qo'llardan qilsin va maxfiy qiluvchilardan va shunday ulug' ulkan ajr savoblarga ega bo'luvchilardan qilsin alloh subhana va taolo ehsonlarimiz sababidan duolarimiz sababidan aziz vatanimizni tinch qilsin xalqimizni elimizni وزور حميشة حب سداء وحمايات برحمتك يا ارحم الراحمين